Assalomu alaykum. Sizlar bilan AnonyMuslim. Ikkinchi darsimizga boshlaymiz. Bu darsimizda grafik dizayn uchun qanday kompyuter kerak mavzusi bo'yicha. Xo'p, bugungi savollarimiz grafik dizayn uchun juda kuchli kompyuter kerakmi? Grafik dizayn uchun kompyuter yig'ayotganda nimalarga e'tibor berishingiz kerak va narxlari qancha? Xo'p, uchinchi savolimiz grafik dizayn uchun PC kerakmi, ya'ni shaxsiy kompyuter kerakmi, настольный kompyuter yoki notebook kerakmi? Dördüncü savolimiz kompyuter qurilmalari va sistemalari bilan ishlashni bilmagan odam dizaynni o'rgansa bo'ladimi? Xo'p, boshladik bo'lmasam savollarga javob berishni. Birinchi savol, grafik dizayn uchun juda kuchli kompyuter kerakmi? Yo'q, albatta, grafik dizayn uchun o'rta darajada kuchli kerak emas. Xo'p, o'zi umuman grafik dizaynga kerakli kompyuter, o'zi umuman kompyuterlarni hozir biz sizlar bilan uch turga bo'lamiz. Uch xil turga bo'lib olsak, birinchisi eng past darajasi, ikkinchisi o'rta daraja, uchinchisi yuqori daraja. Xo'p, birinchi turdagi kompyuter, ya'ni eng past darajadagi kompyuter bu $300 dan $500 bo'ladi narx. Keyin grafikaga javob beradigan qurilmasi, video kartasi, ya'ni video kartasi 1 GB dan 2 GB gacha bo'ladi. Mikroprotsessor, ya'ni tosh deyiladi kechha tilida. Bu mikroprotsessori Intel Dual Core yoki Core i3 bo'ladi. Azusi, ya'ni tezkor xotirasi DDR-ham yig'iladi 2 GB da, eng kami 2 GB yoki 4 GB bo'ladi. Men hozir grafik dizayn uchun kerakli kompyuterni aytdim. O'zi umuman kompyuterlarni 3 turga bo'ldik va birinchi turdagini aytyapman. Past holatdagi. Xo'p. Endi birinchi turdagi kompyuter narxi $500 dan $1000 gacha. Video kartasi 4 GB dan 6 GB gacha bo'ladi. Mikroprotsessori Core i5 dan Core i7 gacha bo'ladi. Azusi DDR, ya'ni DDRimiz 1 GB dan 16 GB gacha bo'ladi. Mana buni ko'rib turgan bo'lsanglar, men odatda buni yasab qilib yumaloq olib qo'yganman, chunki grafik dizayner uchun eng hozir optional holati shu. O'rtacha holatdagi kompyuterni olsanglar bo'ladi. Uchinchi turdagi kompyuterimiz $1,500 dan $4,000 gacha bo'ladi. Video kartasi 8 GB bo'ladi bunda yoki 12 GB bo'lishi mumkin. Mikroprotsessori Core i9, azusi DDRimiz 32 GB yoki 128 GB bo'lishi mumkin yuqori darajadagi. Lekin bunaqa o'ta yuqori darajadagi kompyuterni olib turib, faqatgina Photoshop ishlasangiz, faqatgina oddiy programmalar ishlasangiz, bu isrof bo'lib ketib qoladi. Shuncha kuchda turib oddiy narsaga sarflash, bu isrofgarchilik bo'lib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun agar bunaqa kompyuter tanlabsiz, 3D grafikaga moslashuvchi kompyuter, animator ishlaydigan, misol uchun animatorlarni bitta keysini o'zi $4,000 turadi. Shunaqa. Shuning uchun biz o'rtacha $500 dan $1000 o'tib qo'ygan kompyuterni olsak bo'ladi. Endi bunda eng kichkinasini ham olsangiz bo'ladi, lekin kompyuteringiz qotib qolishi mumkin, yaxshi ishlamasligi mumkin, o'zingiz asaringiz buziladi. Xo'p, navbatdagi savolimiz grafik dizayn uchun kompyuter yig'ayotganda nimalarga e'tibor berishingiz kerak? Xo'p, mana e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsalarimiz ro'yxati. Birinchi, monitorning ranglariga e'tibor beramiz. Ya'ni rangni to'liq ko'rsatyaptimi? Shunga. Ya'ni misol uchun ba'zilar monitorlar bor, rangni to'liq ko'rsatmaydi. Misol uchun siz birorta o'sha rangli yaxshi ko'rsatmaydigan monitorda dizayn tayyorlaysizda, keyin telefoningizga olsangiz yoki boshqa kompyuterga olsangiz, umuman boshqacha hidlar ketib qolgan bo'ladi. Sovuq ketib qoladi, sovuq ketib qolgan bo'ladi muhitlar. O'shaning uchun birinchi rangiga e'tibor beramiz. Alohida rangini alohida ko'rsak bo'ladi. Keyin tosh, ya'ni mikroprotsessorni avlodiga e'tibor beramiz. Misol uchun avlodi deganda, misol uchun ko'pchilik to'sta i3 ni biladi, i5 ni biladi. Misol uchun i3 dan i5 zo'r deb o'ylaydi. Lekin i3 10 pokoleniyasi i5 2 pokoleniyasidan yaxshiroq. Shunisiga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni yangiroq pokoleniyasi, yangiroq omadiga e'tibor berishimiz kerak. Misol uchun sizga i5 qo'yib beraman, ikkinchi pokoleniyasi deb turib, misol uchun yoki i3 qo'yib beraman desa, siz i3 bo'lsa ham, kattaroq pokoleniyasi bo'lsa, i3 ni olganingiz ma'qul. Misol uchun i5 ikkinchi pokoleniyasidan ko'ra. Keyin bloklarni vatiga e'tibor beramiz. Misol uchun 750 vat yoki adashmasam 950 vat qapa bo'ladi. Bu qurilma bizni kompyuterimizga tokni yetkazib beradi. O'shaning uchun agar kamroq bo'lsa, kompyuterimizni ekraniga bermasligi mumkin. Shunisiga ham e'tibor berishimiz kerak. Ba'zi bir yaxshi bo'lmagan blok tanlarda 750 desam 750 yetmaydi. 500 450 bo'lib qolishi mumkin. Kuchi 750 deb yozib qo'yish mumkin-da. O'sha narsalarga e'tibor berishimiz kerak.
Hop, keyin matriskaya plata ya'ni ona plata deyiladi. Motherboard deyiladi ingliz tilida. Shu platani professionalligiga e'tibor beramiz. Professional degani odatda platalar o'zi ikki turga bo'linadi. Sodda, ya'ni minimalroq holatda, keyin professional holati bor. Buni ajratish eng oson yo'li hozir tushadigan joy ko'pincha to'rtta bo'ladi. Mana bu yerdagisi mana. Bu yerdagisi odatda to'rtta bo'ladi va video kartalarimiz ikkita tushadigan bo'lishi mumkin, uchta tushadigan bo'lishi mumkin. Uchta video karta tushadigan bo'lishi mumkin. Va shulardan keyin razmeri 2 barobar katta bo'ladi. Professional platalar. Shu professional platalar yaxshiroq ishlaydi, o'shani e'tibor bersangiz bo'ladi. Xo'p, keyin Windows'imizni o'rnatishimiz uchun yo SSD hard permit bu, ya'ni xotira SSD yoki SSD bo'lishi kerak yoki undan ham yaxshirog'i M2 yoki M6 bo'lishi kerak. Oddiy HDD degan hard bor, ya'ni oddiy hard drive bu oddiy yuklar software hisoblanadi. Bularni maqsanglar, misol uchun ularni ishlatsanglar, Selling Windows'lar juda ham qotib ishlaydi. Shu yoki SSD bo'lishi kerak, undan ham yaxshirog'i M2 yoki M6 bo'lishi kerak. Shularga e'tibor beramiz kompyuterga yaratganda. O'ylaymanki, bu savolga ham javob beradi. Endi grafik dizayn uchun PC kerakmi, ya'ni shaxsiy kompyuter, nastolik kompyuter kerakmi yoki notebook kerakmi? Agarda siz interior dizayner bo'lganingizda, men sizga 100% absolutely PC, ya'ni personal kompyuter kerak degan bo'lar, nastolik kompyuter. Chunki unaqa kuchli kompyuterlarga notebook bo'lmaydi, qizib ketadi, boshqa bo'ladi, o'shaning uchun. Xo'p, grafik dizayn bo'lsa, misol uchun ko'tarib berish uchun albatta notebook yaxshi, grafik dizaynga ko'tarib berish uchun. 3D Max bilan ishlamasangiz bo'ladi, har holda ko'tarib berish uchun internet bilan kompyuternet bo'lsa bo'ldi, ishlab ketaverasiz bo'lganda yoki Mac-dan bo'ladi misol uchun. Lekin baribir ham uzoqroq muddatga yetish uchun, yashash uchun kompyuterimiz erkinroq ishlashimiz uchun PC, ya'ni shaxsiy kompyuter bo'lgani yaxshi. Lekin unda ham misol uchun yo men lokatsiyalarni ko'p o'zgartiraman, netbookni qulay desiz, osilib bo'ladi. Grafik dizayningiz yetadi netbooklar. Uni osilib ham bo'ladi. Faqat PC bo'lishi shart emas, lekin interior extra dizaynda 100% PC bo'lishi kerak. Xo'p. Kompyuter qurilmalari va sistemalari bilan ishlashni bilmagan odam dizaynni o'rgansa bo'ladi. Bo'ladi. Lekin meni tanishlarim bor edi, kompyuterni oldin bilmasdi, ishlatishni ham bilmasdi, programmaga kirib turib nima qilishni bilmasdi, kopiya qilish, vistaz qilishlarni ham bilmasdi. O'shaning uchun boshlang'ich bilim albatta kerak baribir. Qurilmalarni bilmasangiz ham, sochuvchilarni bilmasangiz ham, kopiya qilish, kesishda endi mayli programlashni o'rganasiz, grafik programlash. Kopiya qilish, kafkalar bilan ishlash, pusk bilan o'chirib yoqish, boshqa narsalarni baribir birinchi bilib olganingiz, ishingizni ya'ni grafik dizaynni o'rganish jarayonini yana ham tezlashtiradi. Ko'pchilik Windows programmaning kompyuter tushunmagan hisobiga ham programmani ham tushunmay qoladi, grafik dizayn, Photoshopni tushunmay qolishi mumkin. Ya'ni Windows tushunmaydi, shu hisobiga Photoshopni ham tushunmay qoladi. Shuning uchun shunga e'tibor bering, Windowslar bilan ishlash, kafkalar bilan ishlash, internet bilan ishlashni o'rganib olishingiz kerak baribir. Agar o'rgana olmasangiz, grafik dizaynga o'rganish jarayoni ham yanglishib ketib qoladi. Bu darsimizga tegishli savollarimiz tugadi. O'ylaymanki yetarlicha javob berdim. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.